Afsuski, ko'p bizning vatandoshlarimiz patentga topshirib, atkaz olishmoqda. Nima asoslarda sizga Rossiyada patent berishmasligi mumkin? Bu haqida bugun batafsil video. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Oxirgi vaqtlar ko'plab murojaatlar shu patent rasmiylashtirishda qiyinchiliklarga va atkazlar olib turgan fuqarolardan kelyapti. Ushbu videorolikimizda nima sababdan chet el fuqarosiga nisbatan patent berilmasligi asoslarini ko'rib chiqamiz. Birinchi asoslardan biri bu, agar siz 1 yil ichida ikkita ma'muriy ishtirofga ega bo'lsangiz, bu migratsiya qonunchiligini buzganligingiz bo'yicha, masalan, registratsiyasiz qo'lga tushgansiz va sizga MVD shtraf yozib bergan, shunday shtrafdan sizda ikkita bo'lsa, sizga patent berilmaydi. Ikkinchi holat, agarda siz sud qarori asosida vudvoreniye bo'lgan bo'lsangiz, siz 5 yil ichida patent ola olmaysiz. Keyingi holat, agarda siz Rossiya territoriyasida yoki O'zbekiston yoki boshqa bir davlatda jinoiy javobgarlikka tortilib, sud hukmi bo'yicha sizga jazo o'qilgan bo'lsa, bu holatda sizni sudimistingiz yopilmaguncha siz patent ola olmaysiz. Rossiya territoriyasida sudimistni yopilish muddatlari bo'yicha biz alohida video olganmiz. Agarda ko'rmagan bo'lsangiz, hozir shu yerdan ssilka chiqadi, o'tib ko'rishingiz mumkin. Agarda sizni sudimistingiz yopilgan bo'lib turib, sizga patent berilmagan bo'lsa, bu holatda siz jalba berishingiz mumkin. Buning uchun siz Rossiya territoriyasida sudlangan bo'lsangiz yoki O'zbekistonda sudlangan bo'lsangiz, sudimistingiz yopilganligi haqida spravka olishingiz kerak va ushbu spravka bilan MVD ga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Ular arizangizni ko'rib chiqib va taqdim etgan spravkangizni o'rganib va haqiqatdan ham sudimistingiz yopilganligiga ishonch hosil qilishsa, sizga patentingiz beriladi. Bundan tashqari, agarda sizda zapret bo'lsa yoki nejelatelnost prebivaniya degan qaror chiqarilgan bo'lsa, sizga nisbatan bu holatlarda ham sizga patent berilmaydi. Va yana bir oxirgi vaqt ko'p uchrab turgan holat, bu predoставление подложного документа либо сообщение заведомо ложных сведений degan bir asos bo'yicha ko'pchilikka patent berishda atkaz berilyapti. Bu asosan sertifikat о знании русского языка hujjatini berilganda, ushbu hujjat qalbaki deb patentlar atkaz qilinyapti. Asosiy bu muammo bilan ushbu sertifikatni har xil xususiy kontoralardan olgan chet el fuqarolari duch kelishyapti. Chunki ushbu xususiy tashkilotlarga nisbatan hozir ularning rahbarlariga nisbatan jinoiy ishlar ochilgan va ushbu tashkilotlar orqali berilgan sertifikatlarni ular qalbaki deb hisoblab, ushbu hujjatlarni qabul qilishmayapti. Shuning uchun ushbu muammoga uchramaslik uchun til bilish sertifikatini imini migratsiya markazi orqali olganingiz ma'qul. Yoki maxsus imtihon o'tkazadigan institutlar orqali rasmiylashtirganingiz ma'qul. Bundan tashqari, patentga hujjat topshirib turganingizda o'zingizni registratsiyangizni ham taqdim etasiz va migratsiya markazi sizni registratsiyangizni tekshirib, u bazada yo'qligini yoki siz u yerda yashamayotib turganligingiz aniqlansa, bu holatda ham sizga patent berilmaydi. Patent berilmaydi deb sizga atkaz qog'ozi berilsa, siz patentni faqat 1 yildan keyin rasmiylashtirishingiz mumkin xolos. Shunday qilib, ushbu mavzuga tegishli bo'lgan asosiy ma'lumotlarimiz shundan iborat. Agarda sizda biror bir savollar qolgan bo'lsa, kommentariyada qoldiring va biz ularga javob berishga harakat qilamiz.